yog'och o'rmagar ustasi Azlar Akmal Akramovich bo'ladida, Akmalxo'ja Adamli bo'ladilar. Amakimlar ham usta hozir. Shogirdlari ham bor, ko'pchilik bilan ishlaymiz birgalikda, oilaviy. Shunaqa ishlar qilamiz, ishlar qilganmiz. Kitob qo'ygan lavhalar ancha yildan beri. Shunday berilganda bo'ladi. Ko'rik tanlovida g'olib bo'lganliklari sabab. Birinchi o'rin g'olibi bo'lganlar. Chiqanmi yo'q? Oldindan ustozlar usta bo'lganlar. Ustozlarga shogird chiqqanlar. Adizlar, otizlar ham. Akamlardan amakimlar o'rganishdi. Biz o'rgandik akamlardan, amakimlardan bolalar o'rganishdi. Hozir ketadi yana. Yana davom etadi. Hozirgi zamon bilan hamnafas hunarmandchilikda yengilliklar bormi? Misol uchun baribir hunarmandchilik qo'l mehnati hisoblanadi. Ya'ni bizning qo'l mehnatimiz tashqarida, chet davlatlarda ham juda yuqori baholanib kelinadi. Ya'ni nima yengilliklar kiritilgan? Zamonaviy yondashuv jihatidan modernizatsiyadan o'tgan soha desa bo'ladimi? Yengilliklar endi o'zini ijodiga qarabdi, yengillik hamma ustaradi. Naqshlarda, lekin o'sha an'anaviy asldan bo'lgan naqshlarda, masalan, ranglarda, ranglarda, naqshlarda shu maylligi, yelilligi bilan farqlanadi.